qadam tashlab, tabassumla yashirib yig'laymiz yurak g'ashlab. Og'ir temir sobutni kiyib oldik ustimizga, qalin muzni yorib biz suzib keldik o'zimizga. Lekin bu erkinlikning to'lovi juda og'ir. Sokin sohilga bizni chorlamas agar taqdir. Lekin qanday xohlayman mukammallikdan kechishni, temirdek qattiq bo'lmay oddiy insondek yashashni. Sof va tirik mehning og'ushiga singib ketib, sokin sokin sohilimni oxiri topib yetib. Makon shunchaki deb u tosh va tom emas bu. Makon bu erkin nafas, dardlar bo'lar abasku. U yerda seni faqat yurak bilan tinglashar, g'amga botgan ruhingni mehr bilan namlashar. Sening sohiling bekorchi jangdan keyin, charchoqni, zaiflikni ayblamas.